tashakkur, rahmat, salomat bo'lasizlar. Hurmatli azizlar, yig'ilgan mehmonlar, to'yimizni davom ettiramiz. Doniyorbek albatta sizdan uzr so'ragan holda Doniyorbekni davramizga taklif qilsak, yoshlarimizga begona bo'lmagan, xonadonga begona bo'lmagan ajoyib inson bugun Shohrux Mirzo rahbarligidagi san'atkorlar guruhini shu yerga kelib xizmat qilishiga oz bo'lsa ham sababchi bo'lgan qadrli inson Doniyorbek, to'ylar muborak bo'lsin. Albatta hammamizga ma'lum, Doniyorbek ham ajoyib san'atkor, ajoyib ovoz sohiblari, iste'dod sohibi. Doniyorbek, to'y muborak bo'lsin. Avvalambor assalomu alaykum. Mana shu Allohning nuri, fayz va barakasi yog'ilib turgan fayzli xonadon aziz mehmonlari, qolaversa aziz mehmonlari. Erha mana shu o'zimga berilgan fursatdan foydalanib ukam Jamoliddinga baxt tilayman. Qolaversa mana shu boydadingiz Sardorbek, Shohruxbek, barcha Rossiyadagi bolalar nomidan baxt tilayman. Ilohim baxtli bo'linglar. Albatta Jamoliddin ham, Mohiraxon ham o'zimizni ukalarimiz, jiyalar. Eng yomon kuninglar mana shunday bo'lsin. Sardorbek Jamoliddinga aytib 4 qator she'r yozgan ekan, mana shuni hozir o'qib beraman. 2 yosh baxtli bo'lsin, deganlar baxtli bo'lsin. So'zlari chin ahdlilar, deganlar baxtli bo'lsin. Hofiz xonandalar u yaxshi sozandalar u Jamoliddin va Mohiraxonga baxt tilab kelganlar baxtli bo'lsin. Endi mana shu aybga yurmaysizlar. Jamoliddinga aytib Sardorbek yana bir she'r yozgan, mana shuni qo'limizdan kelgancha kuyga solib bir kunning ichida harakat qildik. Hali xom narsa, pishmagan narsa e'tiboringlarga havola qilamiz Jamoliddin va Mohiraxon uchun tabrik sifatida. Tog'ni talqon qilar sizdek o'g'lonlari, toshdan bo'lsa jangi turgan qirg'onlari. Rahmat. Kuyov bola meni oldimda qolaversin. Meni oldimda qoling. Men to'g'risi hozir to'lib ketyapman. O'zimni tug'ishgan ukamdek shu darajada hurmat qilamiz bir-birimizni. To'ylar endi ozgina tezlashib ketdi. Shunchalik harakat qildik lekin mana shunchalik chiroyli qilib o'tkazishga. Qolaversa mana hofiz akalarimiz kelib xizmat qilib beryapti. Shohruxbek ham o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Salomat bo'linglar. Bugun to'y deb kirdi ko'plar mehmonlar. Albatta mana shu xonadonga tashrif buyurgan mehmonlar ushbu xonadon sohibi, sohibasini qolaversa kuyov bolaning hurmatidan tashrif buyurgan. Shundaymi? Qarsiylar eshitilmayapti. Bugun to'y deb kirdi ko'plar mehmonlari. Kuyov degan nomi doim bo'lsin ulug'. Ukajonim to'ylaringiz bo'lsin ko'p. Kuyov degan nomi doim bo'lsin ulug'. Ukajonim to'ylaringiz bo'lsin ulug'. So'rasizga yordam berasiz akalar. Endi Mohiraxonga atalgan joyi ham bor.
Saharlarda ko'cha ko'yga ko'plar tepib yangi ota ona ko'ngli ruhshini desib saharlarda ko'chalarga ko'plar tepib yangi ota ona ko'ngli ruhshini desib albatta bugundan boshlab Salohiddin akam tog'amas ota Rahimaxon opam kelmayam ona yangi ota ona ko'ngli ruhshini desib Allohga baxtlar bersin nasib etib Allohga baxtlar bersin hayot kelin degan nomi qilsin doim Yılcanım to'ylaringiz bo'lsin kelin degan nomi bo'lsin doim Yılcanım to'ylaringiz bo'lsin Batirgan joylar tong otguncha ko'chagida yurishlar yo'q Jamoliddinning do'stlari qolaversa mana shu mahalladagi yigitlar eshitinglar do'stlar bilan betonlarda turishlar yo'q tong otguncha ko'chagida yurishlar yo'q do'stlar bilan betonlarda turishlar yo'q qo'ydoqmasiz qizlarga gap ochishlar yo'q qo'ydoqmasiz qizlarga gap ochishlar yo'q kuyovsiga nomi bo'lsin doim ukajonim to'ylaringiz bo'lsin kuyovsiga nomi bo'lsin doim ukajonim to'ylaringiz bo'lsin Rossiyada shoirni ham eslab o'tishimiz kerak. Bu she'rni men she'ri bo'lmasa bunchalik qilib qo'shiq qila olmayman. She'ri Sardorbek Mamadumarov she'ri meni birinchi qo'shig'imga ham ukam yozgan. Sizlar bilasizlar, 16da sevganimga sovchi keldi degan qo'shig'im. Bu she'rni ham ukam o'zi yozgan. Olislarda ukangiz bor eslab qo'ying. Qadrdoshlab silkashingiz yo'qlab qo'ying. Rossiyada ukangiz bor eslab qo'ying. Qadrdoshlab silkashingiz yo'qlab qo'ying. Sardorbekning tabrigini qabul qiling. Sardorbekning tabrigini tinglab qo'ying. Kuyov degan nomi bo'lsin doim ukajonim to'ylaringiz bo'lsin kuyov degan nomi bo'lsin doim ukajonim to'ylaringiz bo'lsin kuyov degan nomi doim bo'lsin singiljonim to'ylaringiz bo'lsin ey ukalarim to'ylaringiz bo'lsin rahmat salomat bo'linglar rahmat iloyim baxtli bo'linglar Shohrubek akamga ham o'zimni minnatdorchiligimni bildiraman rahmat aka shunchalik hurmat qilib kelib xizmat qilyapsizlar iloyim har bir insonni xonadonida mana shunday yaxshi kunlar yaxshi to'ylar bo'lsin biz san'atkorlarga hammamizga borib xizmatlarda bo'lish nasib qilsin deymiz marhamat Doniyorbek sizga ham kattakon tashakkur sizga ham avvalambor to'ylar yana bir bor muborak bo'lsin deymiz yaxshi kunlar qutlug' bo'lsin davom etamiz Doniyor